Hozir bu yoqqa rasm turdan kelgan yo'q. Yo'q, shuncha pul qildi deyapsiz-ku. Kecha mana shu yoqqa Instagramga qo'yilgan, kim ko'rdi? 54 millionga bergan Lacetimni, qorani. 53 olingan, Gentra qilingan. Bitta yoshroq bolaga berdim. Yutib yuboradi-da u, yutib yuboradi. Mana bu kunlik mashina berayotgan Redgar borku, o'shani boshlig'ini mashina. Redgarga tiq ketmaydi mashinalar. O'zi Damas olaman deb kelgan. Damas. Kelishtirib ayting, savdo qilay. Savdo ham qilib bo'lmayapti-da. Men nomard aytgan odamlarga o'xshab osmondagi narxni olib aytgan yo'q. Bu ko'chaga Tekis barobar 100 million beraman, berasizmi? Necha pul bo'lsa berasiz? Xo'p, necha pul bo'lsa berasiz? Mana shuncha bo'lsa beraman deng. Mana shuncha bo'lsa beraman, ukajon. O'zingni ham, meni ham qiynamading. Bunisi 35 bo'lsa beraman. Mana. Necha ekan? 19. 22 lakh biz bersak bo'ladi. Ya mayli, bersalaring beraveringlar, hammaniki o'ziga deydi, g'osh ko'rlar ko'ziga, men osmondan olib aytayotgan yo'qman narxni. Lekin men xohlasalaring sport o'ynashim mumkin. 11 menga xaridorim bor, men bermagin, men Damas olaman. 130. Ikkita Damas olaman, shunday beraman-da mashinada, ikkita Damas olaman deb kelganman-da. Men unday man o'tgan yil o'zidan yozga kelib Cobalt olib ketganman, biron og'iz bir narsa demaganman. Qarang, aka, to'g'ri. Narxlar keskin tayladi. Rosti guring. Man kimnidir mashinani hozir sizdan olib, misol, mana buni ustiga agar 5 million, 7 million, 3 million, mayli boringki 4 million qo'yib sotganimga, u foydalanish bo'lib qoladi-da. Foydalanmayapman. Pulini berib yuborib, hammani 1 millionga ishlayapman. Qarang, tushundim. Endi siz begona ham emassizda. Xo'p, bir ish qilamiz, aka. Olib kelaman. Yak, mayli, kimni olib kelsangiz ham, men Zafar tog'amni olib kelsangiz ham, Zafar tog'am kissasidan pul bersa, bala oson bo'lar. Yo'q, men Tog'amda ham bitta aytaman, tog'a, narx-navo shunda. Qarang, gap so'z yo'q, bir yaxshilik qilay. Mana 19 Gentra. Yurgani qancha? 128. 128 ming. Краска yo'q deyapsiz. Yo'q, chaqi chiqaraman, kiyib bunday oladi. Joylari bor. Xo'p. Ichkalari qilingan, lekin men Qirilgan joyi bor, ishlamasi yo'q. Bitta ish qilamiz. Instagramga nomeringiz bilan qo'yib beraman. Hozir mana bu yoqda ko'p bo'lsa bir 50 kishi ko'ryapti deylik. Instagramga kami 100 ming kishi ko'radi. O'zbekiston ichidagilar ko'radi. Kimgadir ma'qul kelib telefon qiladi, ishingiz hal bo'lsin. 135 million deb nomeringiz bilan qo'yib beraman. O'zim nomerimni kiritmayman. Bo'ladimi? Bo'ldi. Nomerni ayting, telefon nomerini. 50 503 06 96. 100 dollar, 200 dollar beradi deb kelishadi, nomerim bilan qo'yib bering deb qo'ymayman. Bir yaxshiroq mashina bo'lsa, ololmaydigan bo'lsam qo'yib beraman. Telefonga hushyor bo'lib turasiz, hushyor turasiz. Man.